Assalomu alaykum, Pechni kanal muxlislari. Tandirlarimiz sekin ko'tarilyapti. Ochoqlarimiz yuz qismlari bitta hisobi, endi quyvasi, keyin trubalarni ishlovlarini beramiz inshaalloh. Hali chetlarini polirovkalarimiz bor, ikki tomondan polirovka qilamiz. Buni hali polirovka bo'lmagan hovlilarni ko'taramiz inshaalloh. Peshinam bo'lib qoldi, obedga harakat. Ya hormanglar endi. Salomat bo'ling. Как всегда. Главный поварimiz главный rolda. Shashliklarni pishiryaptilar. Hormanglar. Hammaga salom. Nima ham derdi, hammaga yoqimli ishtaha. Iloji bo'lsa tepada Telegram kanallarimizga obuna bo'linglar. O'sha orqali narx navolarni aytib o'tamiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'rishgunda ko'rishguncha, azizlar. Olamizmi?